Endi shinam oshxonasidagi holatni ko'ramiz. Bu yerda futbolni qanday ko'rishyapti? Bismillah. Do'stlar davrasida ko'rishgan nima etsin? Futbolni, to'g'rimi? Endi Doston aka, futbol haqida fikrlaringiz bo'lsa, bir ikki og'iz. Qanday ketdi o'yin? Yaxshi, munosib o'ynadimi? Ha, rahmat. Yaxshi zo'r o'ynayapti. O'zingiz rosa kameraga olsa, Abduqayim tog'am gapirtiribsiz, siz ham gapirtirib qo'ying deyapman-da. Nima kutyapmiz endi Shot aka, xudo xohlasa? Durrang bo'lsa qoplamaydi-a? Yo'q. G'alaba. Yutqizib tamom shu bilan. Yarim finalda qolib ketadi. Yutsa final, xudo xohlasa, aka. Yo, hozir final, yutsa final, yarim final bo'lsa. Shojaxon aka, endi bu lotareyada qanday yutuqda imkoniyatlarimiz bormi, yo'qmi? Xohlasa. Sizlar o'zi eskidan futbolga qiziqib tomosha qilasizlarmi o'rtoqlar yo shular qiziqtirgan uchun kirib qoldingizmi? Atila hasharlar qilganmiz, futbol finallarini ko'ramiz. Ha, faqat Jahon chempionatida bo'lgan narsa, o'sha oxirgi finalda hashar qilyapsiz. Hashar qilib ikkinchi chiqimga bir ko'rachimsiz. O'yinni ko'rdik. Jamoamizga omad tilaymiz. Mana to'y so'raldi. Ko'zib oldingiz, ne? Ha, yaxshi, biz endi qolgan joylarda qanday ko'rishyapti? Davom etamiz. Rahmat sizlarga kattakon. Olg'o'zbekiston.